Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, sizlarni Oybek Rainberdiyev sizlarni yangi video vlogimda, yangi video roligimda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Hozir sizlardan bir donagina iltimosim, mana shu video roligimni oxirigacha ko'rishlarini iltimos qilardim. Bundan oldingi video roligimda amerikalik video vlogger ukamizni poddeshka qilganingiz uchun rahmat. Shuning uchun yana bir marta o'sha ukamizni kanalini pastda qoldiraman. O'sha ukamizni kanalga o'tib obuna bo'lsanglar xursand bo'lardim. Endi reklama, nima uchun reklama qilayotganimni hozir sizlarga tushuntirib beraman. Bundan buyog'iga reklamadan tushgan pullarni muhtoj oilalar, qiynalgan oilalar, ya'niki pulga muhtoj insonlarga shu tarqatib yoki bo'lmasam oila ro'zg'origa yordam bermoqchiman. Shuning uchun shu videoni oxirigacha ko'ringlar deb sizlardan iltimos qilyapman. Aytishingiz mumkin, savob ishni hech kimga aytmagin yoki internet tarmog'iga chiqarmagin, ommaga ko'rsatmagin deb. To'g'ri, savob ishni hech kimga aytmasdan qilinadi. Lekin men bu video roligim bilan maqtanish yoki o'zimni manman deb ko'rsatmoqchi emasman. Faqatgina boshqa insonlarga, ayni kibrli insonlarga shu ibrat bo'lsin deb chiqarmoqchiman. Ayrim kommentariyachilar boshlashi mumkin. Maqtanmagin, o'zingni ko'rsatmagin, nima qilasan ko'rsatib, san zo'rsan yoki men zo'rman, onadan so'kishadi. Как будто birta eshik qoylatib qo'ygan, bunaqa video qilmagin deyishadi, lekin qo'llaridan bir bitta gap aytaymi? Bu bo'lishmasini ayni ayrim qo'shib qo'shtirnoq ichidagilar qo'pol qilib aytsam aytmas, mehnat aybi yo'q, lekin aytishadida shunaqa gaplarni ko'ra olishmaydi. Shunga e'tibor bermaysizlar. Men bu videoni bir ma'naviy ozuqa berish uchun qilyapman va bundan buyog'iga harakat qilaman shu narsalarni ko'rsatib borishga. Mana shu videoni ko'rib ayrim kibrli insonlar ham shu savob ish qilishni o'rgansin degan maqsadda qilyapman yana bir marta. Hozir siz aziz tomoshabinlar, aka-ukalarimizga bir opamizni boshidan o'tgan oilaviy hayoti qanchalik qiynalayotgani, kimi bor, kim bilan yashashi va yashamasligi, hattoki ro'zg'orida nimalari bor, nimalari yo'q, go'sht yemasligi yoki yeyishi shu haqda ozgina aytib o'taman do'stlar. Qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Unda video roligni ko'rishga o'tamiz. Shu like ham so'ramayman yani. Endi. So'kib tashladinglar-ku. Like so'rasam so'kib tashladinglar. Like pulli emasligini. Unda video roligni ko'rishga o'tamiz. Sog'-salomat bo'linglar. Sizlarni Oybek Rainberdiyev bo'ldi. Barchalarni pulinglar ko'paysin. Ota-onalarni bag'rida bo'lish nasib ro'z aylasin. Ko'rishamiz. Bizdan uncha uzoq bo'lmagan mahallada bir opamiz yashaydilar. Oilada o'zlari va farzandlari. Ota-onalari olamdan ko'z yumganlar. Opamiz ishsiz, farzandlari hali anchagina yosh. Uy sharoitlari ham anchagina jiddiy, uylari ta'mir talab. Men o'yladimki, shu opamizga yordam berishni va qanday yordam bo'lsa, kelgusida yordam berishga qo'limdan kelgancha. Bozorda xarajat qilar ekanman. O'zimdan shunaqa xursand bo'ldimki, shu menam bitta insonga yaxshilik qilyapman deb. Olayotgan narsalarim, qilayotgan xarajatlarimni ko'rib, to'g'risi bu arzimagan pul biz uchun, misol uchun
biz ishli odammiz. Lekin opamizning sharoitlari yo'q. Ularga kim yordam beradi? Qarindoshlari yo'q, akalari, opalari yo'q. Turmush o'rtoqlari yo'q, hattoki ota-onalari olamdan ko'z yumishgan. Bilamiz, kimdirlarda pullar bor, kimdirlar kuniga 2 kilolab go'sht yeyishi mumkin. Hattoki o'zim ham kelib uyda issiqini ota-onam bilan shashlik yoki bo'lmasam go'sht qovurib yedik. Biz issiq uyda issiq choyni pudab yotamiz. Lekin juda ko'p insonlar shu issiq choyga muhtoj. Ayrim oilalar yillab go'sht yemaydi. A biz bo'lsak kuni bo'yi go'shtli, totli, mazali ovqatlar tanovul qilamiz. Opamizning uylariga kirganimni bilaman. Uylarni ko'rib ko'zimga yosh keldi. Rostdan juda ta'mir talab. Bilmadim, ichiga kirmadim. Yomg'irda uylarni ichiga suv o'tadimi yo'qmi? O'ylanib qoldim. Uylarga kirib chaqirishimni bilaman. Uylardan bir jajigina yosh o'g'ilcha chiqdi. So'rashib keyin aytdim. "Ke, onangiz qayerdalar?" desam, "Hozir chaqirib beraman" deb chiqdi. Opamizni chaqirdilar, opamizni chaqirib. Opamiz meni tanimadilar. Chunki ota-onam tanishadi, onam yaxshiroq taniydi. Lekin men tanimasdilar. Opa, mana shu opaning o'g'illarim. Ozgina xarajat qilib keldim. Shuni olib qo'ying deb aytsam, ko'zlariga yosh keldi. To'g'ri, men ham ichimdan rostdan kuyinyapman. Bunaqa oilalar juda ko'p. Bilaman. Hozirgi zamon nolishmas, hammasi zo'r. Lekin shunaqa sharoitda yashayotgan insonlar bor. Yo'q emas. Oramizda ham bor, yo'q emas. Shuning uchun biz Xudoga shukr qilishimiz kerak, Allohga shukr qilishimiz kerak. Tani jonimiz bo'lt. Uyimiz bor, joyimiz bor, issiq ovqatimiz bor. Hamma narsamiz bor. Kulib yashashga nima yetsin. Harakat qilaman do'stlar, barcha reklamadan tushgan pulni qiynalayotgan oilalarga sarflashga. Barcha farzandlar pulli bo'lsin, aqlli bo'lsin. Pulli bo'lsa ham shu pulni kerakli joyga sarflaydigan bo'lsin. Shu qatorda o'zim ham. Ijroligi ma'qul bo'lgan deb o'ylayman sizlarga. Agar ma'qul bo'lgan bo'lsa, kanalimga obuna bo'lib, qolganini o'zingizlar bilasiz. Barcha farzandlarni omadini bersin. Sog' salomat bo'linglar.